Jonivor, mashalloh. Assalomu alaykum, o'zbegim motlari YouTube kanal kuzatuvchilar, akalar, bugungi kun barchangizga xayrli bo'lsin. Bugungi chiqarish Namangan Norindan, akalar, To'dadan. Sherst akamdan bir ajoyib yaxshi chiqarish bo'ladi, akalar. To'dani центр dan desak ham bo'laradi bu yerlarda. Ko'p laykni bosib turaveringlar, men ma'lumotlar olishni boshlayveraman. Sherst aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Aka, sog'liqlar yaxshimi? Yuribsiz? Charchamasdan. Maza yaxshimi? Jonivor bugungi bir ajoyib, a, toyda. Ajoyib, ajoyib. Qurchi deydimi? Qurchi. Yurgizavering, aka, ishlamang. Xo'p, aka, buni o'zingiz chiroyli qilib ma'lumotini bering. Yoshi nechadan buni, aka? Bu ham o'tgan yilgi toy. O'tgan yilgi toylardan. Ha, ammo dokumentini bermadi uka. Qanday buni zoti, aka? Bu Yevropa. Yevropa, bo'yi necha chiqib qoladi? Bo'yi 60 toza. 60 chiqadi, ha? Ha. Jonivor. O'tgan yilgi toy uka. Rosa sutga to'ygan. 1 yasharda endi. 1 yashar. Xudo xohlasa, 2027 ni bahoriga 2 yashar bo'ladi. 2 yashar. Bular, ha, aka? Aha. Ko'z tegmasin. Chi qo'rsiroq shekilli. Yo'q. Yaxshi. Yuvoshliklari yaxshimi? To'ki, o'zini to'ki xolos. Ha. Yaxshi. Oh, Ko'z tegmasin. Hozir 1.60 bo'lsa, Xudo xohlasa, inshaalloh kami 1.70lik ot olar ekanda. Ha, xudo xolasa. Inshaalloh. Bahorga bo'ladi 1.70 bu ot. Bo'ladi, aka. Inshaalloh. O, jonivor, jonivor. Bo'ybastlari ham, bo'ynini uzunliklari ham juda joyida ekan. Ajoyib, ha. Haligindan, aka. Bir ajoyib bir yaxshi ot bor edi, esimdan chiqib qoldi nomichi. Tilni uchidan chiqib ketib qoldi. Sherst aka, buni yedi ichdi, tani joni sog'on, xudo Yaxshi xohlasa, zo'r aka. uka. O'zi qorinni qarang. Ha, Kombayn. Qoshqovoqlarni tortib qo'y, jonivor tag O'zi turchi, qani. ajoyib. Kallalarni qarang. Turchi. Mana qovoqlar. Tuyot qarang, hali o'ta qattiq tuyot. Ha, shunday ekan. Oldi formalar, qarchig'aylar. Kuchli ekan formasi, yaxshi ekan. Ko'z tegmasin, ehtiyot bo'ling, aka. Akalar, havas ketgan bormi? Dil ketgan. Niyat qilganlar bo'lsa, akalar, niyatiga yetsin. Olaman deganlar Sherst akamga aloqa chiqishi. Sherst aka, narx navolarni qanday gaplashamiz, aka, buni? 3100 uka. 3100. 3100. Agar dokumentda bo'lsa, Hay, dokumenti bo'lsa o'zingiz bilasiz. Dokumentini o'zi yo'q, ha? Dokumentini o'zi yo'q. Ha, Endi hali mashalloh. bilmayman nima qilarkan, ikkita sotdik, bermadi dokumentni. Boshqa Ha, bo'ldi, aka. tutganmi? Bo'laveradi. Lekin jonivor yaxshi narsa ekan, akalar. To'g'ri, narxi 3100 ga endi Sherst ko'pchilik aytadi-da. Ha. Tayyor ot olsa ham bo'ladi. Endi misol uchun bu Endi borib yaxshi narsa. Ko'z tegmasin, zo'r narsa ekan. Xo'p. Sherst aka, xudo xohlasa aytilingan narxdan tushib beriladi, aka. Xudo xohlasa, ha. Qiziqqan akalarimiz aloqa chiqaverasizlar, akalar. Qo'ng'iroq qilaverasizlar, lekin jonivor yaxshi narsa ekan. Fundamentli, formali, ko'z tegmasin. Xo'p, videoda xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, uzr so'raymiz, akalarim. Bizni kuzatib, qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. Toyni formasiga hamma yo'g'i 5 yetdim. Layk bosib ko'rasizlar. Ko'rishguncha omon bo'linglar, akalar.